So'zing g'azaldek. Tushyapman yani mashindan. Siz ham, singlim, tez uyiga boring. Jipir jipir qilmasdan tren trenlarni ustiga tushib qo'yaverishim mumkin. Tushyapman. To'yib ketdim, bu dunyoning g'amidan nimaga chiqdim? Men qarang, Kambul tog'a, ko'pni ko'rgan. Yana yangang o'nga gapirma bu gapingni. Xullas, man tengilar ikkita bachasi bor. Dadamlarga aytolmay ushmayaptilar. Nima qilsam bo'ladi? Sabzini olasan, o'tang patinkasi urib yerasan. Qilariga. Dada! Nima qilyapsizlar bu yerda? Patinkamni ichiga kimdir 1 kilo sabzi tashlab ketibdi. O'shanga hamma patinkalarimni chiqarib qo'ydim. Endi birinchi go'sht, yog', sabzi hammasini bir qilib bitta oshcha qilamiz tashlab ketsa. Mizig'ingni oqizma. Nima qilamiz deysiz? Bitta законный plan bor, o'zi o'zim anlayman otangni ishini. Qishloqqa namunali kelin degan ko'rik tanlov bo'layotgan ekan. Umrim! Qiz sveti. O'shanga sani kelining bo'laydi qatnashib. Rahmat. Qiz sveti. Qatnashib birinchi o'rin olsan, bitta jentrani Jentra ber ekan. Ha, qap-qara luklikman uni. Ya, uni kelin bor. Kelin bu yerga ya bomrab chop. Chop satr so'rab saxonlarini polnini ol qilib olib, zakonni bil makiyaj qilamiz mana bomrobda. Kelinday qilib mana chiqaramiz, hech kim bilmaydi. Ay bola! Sani kallang ishlaydimi? Bomrod qana kelin bo'laydi. Ye, ye. Jambul, kechirasan, men xudbinlik qildim. Men o'g'lim o'ylamanman-ku. Ha, o'ylagan. Buni qo'lidan puyqam kelmaydi-ku. Shuning uchun o'zim kelin bo'laman. Hozir soqollarim qarab polni zakonni bil makiyaj qilib zakonni qilamiz. Hoy! Na, nyaun, nima? Ey, sabr ko'rsam to'ldi mani. O bizlar uyda ham bir ayol kishi kerakmi? Ha, kirlarni yuvsin, ovqatni qilsin, massaj qilsin kerak bo'lsa. Qachongacha bunday yuribmiz? Jonim bacham, men seni qiynab qo'yayman-ku. Rahmat, dadajon. Qilgan namyoklaring nimaga tushunmadim man, jonim bacham. Bacham, va nihoyat sen kutgan kunlar keldi. Ha, dada, keldi o'sha kunlar. Tanidingmi? Ha, tanidim. Jonim. Onajonim. Yo. Jonim. Onajonimga ya iflos. Va o'zing aytingki, uylanish bilan qilayotgan bir charchagan payt man saslik olayordim shu qizni, tamom. Chop onasi, chop. O, ye buni yashagandan ko'ra qo'paring bitta. Qo'parolmayman. Nimaga? Charchab qolishim mumkin. Choy ichib kelay.